Assalomu alaykum, qadrli do'stlar, qadrli obunachilar. Sizlar bilan Azizbek Olimjonov. Bugun Qo'qon Optim qo'y bozoridamiz. Qo'chqorlar, kichkinroq qo'chqorchalar, sog'liqlar, narx-navo bilan tanishtirishga harakat qilamiz. Kam ko'st bo'lsa to'g'ri tushunasizlar. Video opsiyasiga, video kommentariyasiga o'z fikringizni qoldiring. Juda ham xursand bo'lamiz. Like tugmasini bosing. Agar siz kanalimizga yangi bo'lsangiz, pastpasa tugmasini bosib qo'ysangiz, shunaqa narx-navolar, qiziqarli, foydali videolarimiz birinchi bo'lib borib turadi. Bo'lmasa biz videolarimizni boshladik. Bu nech bilak, ha? Ikkinchi safarga qo'ydi. Nech bilak, so'raydi? Nech bilak o'zi puli? 6 milliondan ayki olsa. Ikkinchi safarga qo'ydi. Nech nomeringiz aytoring? Nomeringiz? Nechlik kodi? 90. 90lik. Boshidan. Yo'q. Ziyonlik. 80. Nechlik kodi? 90 lik. Ayt o'zingiz aytoring. Nomering necha beradi? 6 million so'mdan ekan qo'chqorlarimiz. Rosa katta qo'chqorlar ekan. Bunisi Edelweiss mi? Edelweiss mi bunisi? Mana keyingi Edelweiss qo'chqor Edelweiss-mi? Edelweiss mi? Edelweiss qo'chqorlarimiz pulini nech pul deyapsiz? 10 million. Ha, sog'lom bular. Men sog'liq ekan adashib ketibman. 3ta sog'lig'imiz, bo'g'oz hammasi uchosi 10 million so'm narxida deb aytganlar, sizlar bermayapsiz. 8.5 qilyapti. 8.5 ga bermayapsiz. Qancha qo'ysa berib yuborasiz? Beraman. Qancha tug'adi bular? Necha oylik? Mana shunisi bo'g'oz deyapti. Mana shunisi bo'g'oz. Qolganlar bo'g'oz emas. Noaniq deyapti. Ha, 52 lik bularki. Bularki 52 lik, mana unimiz bo'g'oz ekan. Hop. Lo, nesiz tug'ishingiz buni? Bilmayman. Nomeringiz ayting bo'lsa. Nomer 7 dan. Hop. Hay toy. Yo, hay toy. Mana sog'liqlarimiz. Nomeringiz aytoring. Ha? Ardora ekan, olamiz deyapti. Nomeringizni aytasiz. 507 10 nechlik 90 lik. 90 lik 507 10 30. 10 30. Mana shu telefon qilib olasizmi? Mana shu sog'liqlarimizning egalari akamiz. Qo'chqor hammasi. Hammasi qo'chqor nechta bor? 12 ta. Mana qo'chqorlarimiz qayerdiki bu? Qirg'izistondiki. Bishkekmi? Ha, Bishkek. Qirg'iz Bishkek qo'chqorlarimiz 12 ta bor ekan, 9 oylik. Hop. Tri vazni qancha keladi ularni? Ha? Tri vazni qancha keladi? Tri vazni 35 kilo aşağı. 35-40 kilo. Göğsünü atmayıp mı? Kuruşunu atmayıp mı? 35 kilo aşağı. 35-40 kilo atrafı da. Pülü ne çıpır? 2 milyon da 31 yaptı. 2 milyon da 31 asla. 12'den hamasını olsa ne çıpır verasla? Ahırı. Ahırı 18'den verin. 16'dan çi? 16'dan doğru. 16 yarımdan çi? Belirli 16 yarımdan hamasını. Telefon kadar zıkkarlı. Muradigen 17 yarımdan verin. 17'den çi? 17'den. Gelişti biri anlıyor. Nomer? 94 lir. 865. 865. 25-22. 25-22. Başka qo'chqorlarimiz egasi. Aloqaga chiqib olasizlar. Oxiri 17'den qilib beraverasizlar 17'den. Dastavka bormi O'zbekiston bo'ylab? Bor. Kelishilgan holatda dastavka qilib berish O'zbekiston bo'ylab, vodiy bo'ylab bepullar. Vodiy bo'ylab bepul. Ag'ni Voha bo'ylab kelishamiz. Mana endi keyingi qo'chqorlarimiz. Ular necha oylik? 7 oylik. Hali yosh, navqiron, zabardast, baquvvat qo'chqorlarimiz. Puli nech pul deyapsiz? 2dan kam bor. 2dan kami bor. Oxiri nech pul qilib beramiz? 17. Hammasini olsachi, nechta 7tami? 17. 1.5dan bo'ladimi? Yo'q, 1.5. 1.6danchi? 17dan beramiz. Oxiri 17. 50 ham tushib olmaysiz. Tushib beraman 50 ham. 16.5dan qilib berasiz. Oxiri. Nomeringiz nechchi? Nomeringizni ayting. 94 lik. 273. 33, 30. Mana shu qo'chqorlarimizning egasi 7ta donasi. 7ta. Yana bormi boshqa qo'chqorlar joyda? Bunda ham bor. 5 dona. Mana hozirgi akamizning qo'chqorlari ekan. Bu ham mana 4, 5 dona ekan. Ko'ringlar, ma'qul bo'lsa aloqa chiqinglar. Qo'qon Optim qo'y bozorida turibdilar. Qo'chqor hammasi? Hammasi qo'chqor, mana keyingi qo'chqorlarimiz. Ikkichish. 1 yashar, 2 yashar. Pulni nech pul deyapsiz? 3.5 deyapsiz. 3.5dan tushib berasiz. Hammasi 3.5dan. Hammasi 3.5. Demak, 4tasi 3.5dan, 5tasi.
emas, 3 yarimdan 2 metr beramiz. 2 yarimdan tushib beriladi. 3ta. 3tasini 2 dan qildi. 3tasini 3200. Mana boshida 3 tani. O'rtada 2 tani. O'rtada 3 tani mana u bilan. Mana 2 oxirida. Mana ikkalasi bilan mana uni 3200 dan qilishibdi, bermabdilar akamiz. Trivazni qancha kela biladi? 40-45. 40-45 kilo. Trivazni. Go'shi emas, trivazni. Go'shi. Go'shi 40-45. O'zi trivazichi. 70-80 atrofida kilosi, toza go'sht 40-45 kilo atrofida go'sht yo'q qiladi deyaptilar akamiz. Mana shu 7 tani hammasi bitta odam olaman desa qancha qilib beramiz? Oxiri. Birdan beramiz, hammasi. Nechanchi? Yo, 3-dan. 3-dan. Oxiri 3-dan. 31dan bo'lsa beramiz, ana. 3 million 50 mingdan chiqdi. 3 million 100 ming oxiri deyaptilar akamiz. Nomeringiz nechchi? 99. 99. 80150. Sınav olsa olardı. Ayak olsa sindirip peşmese, büktürüp peşmese oldu. Ay şans ne ki? Her bir şeyden. Hop. Vaksinler kılınken? Yok. Vaksinler kılınmagan. Keleşirse haberli olardı. Ay keleşirse. Vadi böyle de sakin yapın. Ya bak. Vadi böyle. Uzbekistan böyle yapma. Uzbekistan böyle bank veriyor oradaki. Uzbekistan böyle de sakinimiz bir yapın. Haber orası ha? Ha. Ulaş nomor gel alakaya çık orası da körüyler makul olsa. Alakaya çıkıyla. 3 milyon 100 ming oxiriga beraman deydilar. Mana shu 7 ta qo'chqorimiz. Bular Qirg'iz Bishkek, Qarshiniki bizda. Ha, Qashqadaryo. Mana keyingi qo'chqorlarimiz 24 ta deyapsa, 24 ta Qarshini qo'chqorlari 3 milliondan kami bor deydilar. Yebchi 1 hafta garantiya. Ikkinchi ular ham tushmas. Ikkinchi, ha, ikkinchi 24 dona bor. Oxiri 24 tani olinadigan bo'lsa, nechta beriladi oxiri? Kiyanda bera olamizmi? Yo. 28 ga beraman. Nimasiz? 28. 6. Yo. 7. 7 dan bermaysiz. 7 yarim dan chi? 208 oxir ekan nomeringiz. 99. 99lik 600. 81.50. Mana shu akamizni qo'chqorlari 24 dona bundan bor ekan. 3 million not beramandilar, oxiri 2700 dan qilib berar ekanlar. Hammasini olinsa O'zbekiston bo'la dastavka bor. Vaksinalar qilingan xudo. Qilinmagan qilib berar ekanlar vaksinalarni. Ishonchli yechim. Yechimiga bir hafta garantiya.